musofirda yurgan akalar, ukalar, opalar, singillar, barcha jigarlar. Shu Istrada bo'ladigan bo'lsa konsert mana Ma'ruf Tog'a kanalida do'stim ekan bu, o'zim bilan teng ekan. Shuni kanaliga ham omad tilaymiz, podpischiklariga ham omad tilaymiz. Qayerda bo'lsalaringiz hamma jonlar. Kommentariyada agar taklif ko'p bo'lsa biz bordik o'sha joyga. Rahmat Ulug'bekjon. Siz nima deysiz muxlislarga, mana shu musofirda yurgan muxlislarga nima deysiz? Konsertga kelsinmi, nima deysiz? Olamiz hammasini. Yangi qo'shiqlar bormi? Nasib chiqaramiz yana. Assalomu alaykum barcha YouTube kuzatuvchilari, sizlar bilan Mansur bloger. Biz sizlarga va'da qilganim mana Ulug'bek Barotov konserti bo'lyapti. Va do'stlarimiz Muzaffarjon Suyunov, Ma'ruf Tog'a va Ma'ruf Tog'a kanaliga qo'yiladi bu video. Bugun shu mehmonlar Maftunaxon va Ulug'bekjonni tabriklagani kelibdi va ijodiga omad tilagani kelibdi. Ikki o'z gapingiz bo'lsa mana shu ikkalasini ijodiga nima deysiz? Assalomu alaykum. Anangallik bitmas, tugalmas oxiri yo'q salomdan Moskvada qiynalib yurgan dindoshlarimizga, jigarlarimizga salom. Bu Ulug'bek Barotov maydaliqdan birga kattaganmiz, sinfdoshim bo'ladi. Ijodiga chin qalbimdan samimona omad tilayman. Yaxshi ijodkor. Nima deyman? Ijodkorlarning ham короче, she'riyat polni короче, такой jinni chez короче, jurtadi. Ha. Rahmat, omad tilayman. Sinfdosh omad. Rahmat. Martabang bundan ham baland bo'lsin, nima deyman? Pravda Tojikiston bapesh hamisha. Rahmat. Inshaalloh. Muzaffarjon Suyunov ichidagi yurakdagi bor shirin tilaklarni tilab bo'ldi. Endi Ma'ruf tog'amiz shu ikki og'iz gapingiz bormi? Avvalambor assalomu alaykum. Ma'ruf Tog'a kanalini kuzatib boradigan aka-ukalar, opa-singillar. Mana bugun biz Metro Tepliston Navruz kafesiga tashrif buyurdik. Bu yerga tashrif buyurishimiz sababi mana do'stimiz Ulug'bekjon va Maftunaxonlarning konsertiga kelganmiz. Katta rahmat konsertga taklif qilgan. Xudo xolasa tez kunda yaqinda Istraga, Podmoskva Istra rayoniga Inshaalloh. sizlarni biz taklif qilamiz xudo xolasa. Rahmat Ma'ruf Tog'a kanaliga qo'yiladi va so'z navbati o'ziga. Bu yoqda oling. Muxlislarga nima deysiz? Muxlislargami? Muxlislarga hammasiga omad tilayman. Deni sog'lik, vaqt qo'shilib. Stroykada kelolmagan muxlislarga nima deysiz? Stroykada ishlab kelolmagan muxlislarga addishi yurakdan omad tilayman. Ishlasin, mehnat qilsin. Barib ata-ena, bola chaqasini Alloh xursandchilik bo'lsin. O'zim ham shpakulovka yuribman. Rahmat Ulug'bek Barotov, rahmat. Jigarlar kuzatayotganlaringizda videoga bitta konkret bomba qilib like bosasiz, xudo xolasa keyingi konsertimiz Istra rayonida bo'ladi.